Xo'p, o'rtoqlar, eshitamiz, lekin haydamaymiz. Otamiz bizadan turing. Muhammad aka, eshitaman aka. Yo, o'zi men yoshman. Doim ota rolini beradi. Tushunmayman. Qariga o'xshaymanmi shunchalik? O'zi 28 ga chiqqanman, bor yo'g'i. Atiga deng. Atiga. Atigi. O'sha yerda sizdan ham eshitamiz. Ular ham ko'p deyman. Ha, manga yoqmaydigan holat. Akmal aka, vaqtli kelinglar, vaqtli kelinglar, shu paytga ketamiz deyiladi, lekin o'zlari kech kelishlari yoqmaydi. Buni Ikki marta. Buni videodan keyin aniq muhokama qilamiz qo'yaveringlar. Mubina. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben giderken.